охрану вахтер. Salam aleyküm. Bahçer Nimatalay, hiç yaxşı mısınız? Korun yaptı mı? Eşitir yaptı mı? Eşitir. Şimdi boş doğru edik mi? Eşitir. Assalamu aleyküm, hürmetli. Aleyküm assalam. Hürmetli namzat, siz biz anı vazirlikimizge, işler başkarması, baş mutlakası lavazımızge, demek namzat deyiz bergen, siz tanlı oda katnaşı yapsız. Tanlı o şartları ve komisiya sağlarından taştırmak çedim sizi. Xabaringiz bor bu suhbat jarayoniga kelgansiz. Ikkinchi bosqichga bu suhbat yoziladi Zoom orqali. Undan tashqari xabaringiz bor. Hozir mana O'zbekiston Respublikasi prezidentining joriy yil 6-iyuldagi demak 5177 qaroriga muvofiq mana shu joriy yilning 1-sentyabrdan boshlab davlat hokimiyati va boshqaruv organlariga ishga qabul qilishni ochiq tanlov asosida amalga oshirish hamda tanlov doirasida mana o'tkazilgan sinov tadbirlarini demak to'g'ridan to'g'ri internetga ham uzatilishi nazarda tutilgan. Bunga e'tirozlaringiz yo'qmi? Yo'q, qarshi emasmisiz? Qarshi emasmisiz? Bunga rahmat. Demak bugungi komissiya a'zolari quyidagidan iborat: ishlar boshqarmasi boshlig'i, vazirligimiz ishlar boshqarmasi boshlig'i Yo'ldosh Xo'ja Doniyor Hamidjon o'g'li qatnashyaptilar, buxgalteriya bosh hisobchi Jo'rayev Otabek Najmiddinovich, ichki audit xizmatidan Jo'mayev Farhod Bahodirovich, inson resurslari va xodimlar salohiyatini rivojlantirish departamenti direktori o'rinbosari, xodimlar bilan ishlash bo'lim boshlig'i Domanov Shuhratali G'ulomjonovich qatnashyaptilar, yuridik departamentimizdan direktor o'rinbosari, huquqiy ta'minot bo'limi boshlig'i vazifasini vaqtincha bajaruvchisi Qo'ychiyev Suhrob Qurbonnazarovich ham qatnashyaptilar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi davlat xizmatini rivojlantirish agentligidan kadrlar ma'muriyatchiligi departamenti bosh inspektori Kamoliddin Kamilovich Tagayev ham qatnashyaptilar. Man Gulnara Chovna Melibayevaman, vazirligimiz HR bo'limi boshlig'iman. Suhbatda yana kotibamiz ham bizani bo'limimizni bosh mutaxassisi Ro'ziqulova Aqidaxon Baxtiyorovna ham qatnashyaptilar. Tartibga ko'ra sizga demak 3 ta mavzu berilgan edi. Shunda bitta mavzuni tanlab taqdimot tayyorlab kelgansiz. Sizga ro'parasi 10 daqiqa vaqt beriladi. Iltimos reglamentga rioya qiling. Keyin so'ngra savollarga o'tamiz. Demonstratsiya ekranidan qo'ya olasizmi? Zamiyda qo'ya olaman hozir, bilmayman. Oldin rabochiy stolingizni oching deb, keyin demonstratsiya ekraniga kiring. Chunki vaqtimiz kam, ishimiz ko'p. Shuni operativ tarzda mana ko'rindi. Marhamat, boshlavering. Ko'rindi hozir. Ko'rindi, juda yaxshi, boshlavering. Rahmat. Ruxsatingiz bilan o'sha sizlarga berilgan hujjatdan men o'sha o'zimga tanlab oldim. O'zbekiston Respublikasining davlat xaridlari to'g'risidagi qonunga sharh berishga harakat ko'raman ruxsatingiz bilan. Davlat xaridlari to'g'risidagi qonun kirish qismidan boshlaydigan bo'lsam, o'sha 12 bob 85 ta moddadan iborat hisoblanadi. Qonunga ko'ra davlat xaridlari jarayoni quyidagi o'sha 4 ta bosqichda amalga oshiriladi. Davlat xaridlarini rejalashtirish, xarid qilish tartib-taomillarini amalga oshirish, shartnomani tuzish va bajarish, yakuniy qismi davlat xaridlarini monitoringiga bag'ishlangan hisoblanadi. Bunda endi o'sha davlat xaridlarini amalga oshirishda davlat ushbu qonunni maqsadiga to'xtaladigan bo'lsak, davlat strategik maqsadlari va vazifalariga erishish, davlat buyurtmachilari tovarlarga bo'lgan ehtiyojlarni ta'minlash, O'zbekiston Respublikasining o'sha ijtimoiy-iqtisodiy investitsiya dasturlari va boshqa dasturlarni bajarish, davlat ijtimoiy vazifalarini hal qilish bo'yicha funksiyalarni bajarish, o'sha
davlat xizmatlarini ko'rsatish uchun davlat xaridlari subyektlariga qulay muhitni shakllantirishdan, shuningdek davlat xaridlarini amalga oshirishda korrupsiyaga va qonunchilikda boshqacha tarzda buzilishlarga qarshi kurashishdan iborat hisoblanadi. Yana qo'shimcha qiladigan bo'lsak, o'zi umuman o'sha davlat xaridlarini amalga oshiradigan biz bilamizki tashkilotlar davlat tashkilotlari hamda o'sha davlat ulushi 50% va undan yuqori bo'lgan korporativlar hisoblanadi. Bu o'z-o'zidan o'sha davlat xaridlarini amalga oshirilishi to'g'ridan to'g'ri budjet xarajatlari hamda jamg'arma mablag'lari hisobidan bo'lganligi uchun bu qonunning maqsadi o'sha davlat byudjeti hamda jamg'armalarni hisobidan ishlatilayotgan mablag'larni samarali ishlatilishida ham katta nima o'z o'rnini bor deb bilaman. O'sha davlat xaridlarini rejalashtirish, endi o'sha bosqichlariga o'tadigan bo'lsak, 4 bosqichga bo'linib, undan o'sha davlat xaridlarini rejalashtirish o'sha davlat buyurtmachisi tomonidan amalga oshiriladi. Davlat xaridlarining yillik reja jadvali o'sha bunda 3 bo'limga o'sha bo'lib nima qilinadi? Davlat rejalari tuziladi. Bunda o'sha yillik keyingi kelayotgan yil uchun tuziladi hamda o'sha choraklik davlat xaridlari rejalashtirilishi belgilangan ushbu qonun bilan. Bunda o'sha birinchisi yillik oladigan bo'lsak, davlat xaridlarining yillik reja jadvali budjet buyurtmachilari tomonidan joriy yil 25 martiga qadar maxsus axborot portalida joylashtirilishi belgilangan. Kelgusi yil uchun davlat xaridlarining yillik reja jadvallari o'sha korporativ buyurtmachilar tomonidan ya'ni o'sha davlat ulushi 50 va undan yuqori bo'lgan korporativlar tomonidan o'sha joriy yilning 25 dekabriga qadar maxsus axborot portalida joylashtirilishi belgilangan. Choraklikka keladigan bo'lsak, o'sha kelgusi chorak uchun davlat xaridlarining chorak reja jadvallari davlat buyurtmachilari tomonidan joriy chorak oxirini o'sha joriy oxiri oyini 25 sanasigacha qadar maxsus axborot portalida joylashtirilishi belgilangan. Keyingi o'sha bosqichiga o'tadigan bo'lsak, xarid qilish tartib tamoyillarini amalga oshirish turlarini sanab o'tish joiz deb topdim. Elektron do'kon, boshlang'ich narxni pasaytirish uchun o'tkaziladigan auksion tartibida, eng yaxshi takliflarni tanlash tartibida, tender va to'g'ridan to'g'ri shartnomalar bo'yicha amalga oshiriladigan davlat xaridlari bo'yicha o'sha tartib tamoyillarini belgilangan hisoblanadi. Ushbu qonunga muvofiq bu sohada davlat nazoratini quyidagilar amalga oshiradi. Bunda o'sha hisob palatasi belgilangan, bosh prokuratura, korrupsiyaga qarshi kurash agentligi, o'sha moliya vazirligi, monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi etib o'sha davlat nazoratini amalga oshirilishi belgilangan hisoblanadi. Bunga qo'shimcha fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari hamda qonunchilikda belgilangan tartibda ro'yxatdan o'tgan nodavlat notijoriy tashkilotlar va ommaviy axborot vositalari davlat xaridlari to'g'risidagi qonunni rioya etilishi ustidan jamoatchilik nazoratini amalga oshirilishi belgilangan. Yana to'xtaladigan bo'lsak, o'sha davlat xaridlari sohasidagi vakolatli organlar ham ushbu qaror bilan belgilangan bo'lib, o'sha ikkita tashkilot belgilangan. Bunda o'sha O'zbekiston Respublikasi Adliya Mahkamasi davlat xaridlari sohasida davlat siyosatini shakllantirishi va amalga oshirilishini ta'minlaydi. O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi esa davlat xaridlari sohasida o'sha davlat tomonidan tartibga
qolishini va davlat siyosatini amalga oshiradi. Qisqacha prezentatsiyam shu nimadan iborat, savollaringiz bo'lsa marhamat. Rahmat sizga. Marhamat, komissiya a'zolari savollarga o'tamiz. Hozircha kichkina savolim berib turaman sizga. Mana nima ma'lumotingiz, ma'lumotnomangizda demak, qaysi chet tillarini bilasiz? Bilish darajasini aytib bera olasizmi? Baxtiyor Nimatullayevich. Rus tilini bilishga harakat qilaman, juda ham zo'r emas. Tak. Hozircha shu. Ingliz tilingiz? Ingliz tilim yo'q. Aha, tushunarli. Marhamat, komissiya a'zolari. Savollarga o'tamiz. Otabek Najmiddinovich, Doniyorbek, savollar bormi? Uzr, mikrofonim qoldi. Marhamat. Savollarimiz davlat xaridlari bo'yicha prezident hay'at qilib berdingiz. Qisqa savollar beramiz, tez-tez javob bersiz. Davlat xaridlari bo'yicha savol nimada? Qonunda tender masalasi bor. İşte bo'linib ketgan. Tender auksion elektron do'kon. Savolim quyidagicha, o'sha tender holatiga kelganda, tender obyekt qilganimizda bizga nimalar topshiradi? Takliflar. Shunda taklif topshirganda nechta bosqich bilan topshirishadi? Qaysi bosqichlar bo'ladi shular? Assalomu alaykum. Savolingizni qaytarib olish imkoniyati bo'lsa, iltimos qilardim. Davlat xaridlarida tender degan nimasi bor? Sotuvlarni amalga oshirish bo'yicha shu tender auksionli do'konlar bor, to'g'rimi? Mana shu ko'rsatib turgan prezentatsiya tenderda o'shanda biz tender obyekt qilganimizda taklif berayotgan korxonalar tomonidan takliflar necha bosqichdan iborat bo'ladi va ular qaysilar? O'zi umumiy tenderga tarif berib o'tishga harakat qilaman. O'sha davlat xaridini ikki bosqichda amalga oshirishning raqobatli tartib tamoyili orqali ijtimoiy aniqlash usuli tushuniladi. Bunda shartnomani bajarish yaxshi shartlarni taklif qilgan tender ishtirokchisi bugungi tamoyil natijasi bo'yicha g'olib topiladi deb o'sha tender nimaga ishtirok berilgan 8 milyondan nasıl değil? Tabii ki Najmiddinovich, mikrofonu eshitilyapti tabii ki. Tabii ki, uçurup durasın. İkincisi var, doğrudan doğru şartnomaga tushish kerak. Qaysi hujjat bizning asos bo'la oladi? Doğrudan doğru şartnomaga tushishga O'zbekiston Respublikasining davlat xaridini amalga davlat xaridlari to'g'risidagi qonun asosi bo'la oladi. O'sha qonunda ko'rsatib o'tilgan to'g'ridan to'g'ri shartnomalarni amalga oshirishda o'sha strategik ahamiyatga molik bo'lgan obyektlar uchun ham mudofaa tizimi uchun xarid qilinadigan o'sha asbob uskunalarni to'g'ridan to'g'ri amalga oshirilishi belgilab o'tilgan. Uchinchi oxirgi savolim manaki, davlat xaridlarining asosiy prinsiplariga nimalar kiradi? Asosiy prinsiplari kasbiy mahorat va mas'uliyatlilik prinsipi,
asoslanganlik prinsipi moliyaviy mablag'lardan foydalanishning oqilona va tejamkorlik va samaradorligi, ochiqlik va shaffoflik prinsipi bor. Raqobat va xolislik, munosiblik, davlat xaridlarining tizimining yagonaligi va yaxlitligi prinsipi korrupsiyaga yo'l qo'ymaslik prinsipidan iborat hisoblanadi. Anda bosh savol yo'q, hamkasblarimiz savol bersa agar. Rahmat, savollar bo'lsa. Tak, savollar yo'q shekilli. Suhbatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hurmatli Baxtiyor Nimatullayevich, bizlarni bergan savollarimizga, umuman suhbat jarayonimizga hech qanaqa e'tirozlaringiz yo'qmi? Qanday e'tirozim yo'q. Sizlarga kattakon rahmat aytmoqchiman. Bu bizning taqdimotni eshitganingiz uchun. Rahmat, omad tilaymiz sizga. Suhbat natijalari kabinetingizga chiqadi yoki siz bilan bog'lanishlarini omad tilaymiz. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Tak.